Ziyaret yaptın akvali? Ziyaret yaptın. Ziyaret yaptın. Bunu tutturgen divar mı? Divar yoksa şu kala bo'lgan ekan. Kala iyi. Keyin haligi hali o'rislar davrida iloji boricha tarixi madaniyatini yo'qotdi deyilgan. Bu siyosat baylargacha yetib kelgan. Iye. Sinchdan ko'targan 3 etaj uy bo'lgan. Sinchdan. O'sha devor chiqib turibdi ana. Ha, devorlar kelib berib buzamiz deb yaqib yuborishgan, buldozer ishlatishgan, ish qilib. Bu o'sha xaroba, qolgani bu. Bu madaniy meros obyektini ixtiyorda bo'lish kerak bek. Menimcha o'tgan bo'lish kerak. Tepaliklar birinchi o'rinda turadi-da, tepaliklar. Tepaliklar. Endi buni remont qilishda hozir mana, o mana bu yerlar ham ko'rishlardami? O'shani aytibman, o'sha ko'rib kelyapman, g'orga o'xshagan. Kirish mumkin bo'lsa ha. Yetilaveradi. Ha, tepaga chiqish kerak. Tepadan chiqib oladi tepaga. Zinapoya bormi? Yo'q. So'qmoqlar. So'q. Shayt bo'lam. Ha, bravo. Tarqatgan odamlardan. Ha, o'g'li. Tinchidan. Qabrda. Yekmasak-a. Said ochib olish kerak. Muhammad Battol G'ozi. G'ozlar ismlari. Ha? Ha, jangda shahid ketishgan uchun shahid bo'ldi. Qachon? Tillar o'zgarib, shahid bo'lgan. Shahid aldi. Dinni tarqatishga juda katta xizmatlari bo'lgan ekan. Iya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الله